Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiramiz. Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda ruxsat berilmaganiga qaramay Toshkentda o'lmas polk tadbiri o'tkazildi. Toshkentga yana reketchilar qaytayotgani, ularning formalilarga ishlayotgani iddao qilindi. O'zbekiston Qirg'izistonni sudga berdi. Ariza xalqaro arbitraj sudida ko'rib chiqilmoqda. Tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum, xabarlar bilan Zamira Shukur. 9-may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan tantanali marosimda qilgan nutqida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev to'planganlar va xalqni 2-jahon urushida erishilgan g'alabaning 74 yilligi bilan tabrikladi. Mirziyoyev bu urushda 1.5 milliondan ortiq o'zbekistonlik qatnashgani, ularning 0.5 milliondan ziyodi halok bo'lgani, 133 ming nafarga yaqini bedarak yo'qolgani, 60 mingdan ko'prog'ining esa nogiron bo'lib qaytganini tilga oldi. Mirziyoyev o'z ma'ruzasida Toshkent viloyati Zangiota tumanidagi Xonobod qishlog'ida yashagan Zulfiya Zokirovaning urushda 5 farzandidan judo bo'lganiga alohida to'xtaldi. Mirziyoyev Toshkentda qurilayotgan yangi g'alaba bog'i markaziga Zulfiya Zokirova va uning frontdan qaytmagan 5 o'g'li, sadoqatli kelinlari xotirasiga atab matonat madhiyasi deb nomlangan muhtasham haykal o'rnatishni taklif etdi. 9-may kuni Moskvada natsistlar ustidan qozonilgan g'alabaning 74 yilligi harbiy parad bilan bayram qilindi. Moskvadagi tantanali tadbirda prezident Putin, bosh vazir Medvedev va Qozog'iston sobiq prezidenti Nursulton Nazarboyev ishtirok etdi. Nazarboyevning Rossiya harbiy paradida ishtirok etgani ko'pchilik uchun kutilmagan voqea bo'ldi. Zotan 9-may arafasida Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskov harbiy paradda xorij rahbarlaridan hech kim qatnashmasligini bildirgan edi. Harbiy paradni boshlab bergan tabrik nutqida Putin Yevropani fashizmdan ozod qilgan asosiy qudrat SSSR bo'lgani va Ukraina poytaxti Kiyevning qadim Rossiya poytaxti bo'lganini iddao qildi. Rossiya mudofaa vazirligiga ko'ra, 9-may kungi paradda 13 ming nafar harbiy va 130 dona so'nggi rusumdagi harbiy texnika qatnashgan. 9-may kuni Qozog'istonda Ozodlik radiosining Qozoq xizmati, qator muxolif va mustaqil axborot saytlari, shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarga kirib bo'lmay qoldi. Ayni paytda bu saytlarga VPN va proxy servislar orqali kirish mumkinligi aytilmoqda. Qozog'iston rasmiylari hozircha bu jarayonga oid rasmiy izoh bermadi. 8-may kuni Qozog'iston Bosh prokuraturasi aholini 9-may kuni ruxsat berilmagan yig'in va tadbirlarda qatnashganlarga nisbatan chora ko'rilishidan ogohlantirdi. Bu bayonot arafasida Fransiyada yashayotgan sobiq bankir va muxolifatchi Muxtor Ablyazov internet orqali qozog'istonliklarni 9-may kuni norozilik namoyishiga chiqishga chaqirgan edi. Yevropa Ittifoqi va uch qudratli Yevropa davlati Eron rahbariyatini yadroviy kelishuvga hurmat ko'rsatishga chaqirdi. Yevropa Ittifoqining tashqi siyosat bo'yicha yetakchisi Federika Mogerini, Britaniya, Fransiya va Germaniya tashqi ishlar vazirlari 9-may kuni e'lon qilgan qo'shma bayonotda 2015-yilgi xalqaro kelishuv qo'llab-quvvatlangan, ayni paytda Tehron ultimatumi rad etilgan. 8-may kuni Tehron hukumati xalqaro kelishuvda o'z yadroviy faoliyatiga qo'yilgan cheklovlarga amal qilishni AQSh sanksiyalariga chap berish yo'li topilgunga qadar to'xtatishini e'lon qilgan edi. AQSh bu bayonotni shantaj deb atadi va bir necha soat o'tib o'tmay Eronga nisbatan yangi iqtisodiy sanksiyalar joriy qildi. AQSh sanksiyalari qayta joriy qilingan yuzasidan afsus bildirgan Yevropa rasmiylari ayni paytda Eron bilan qonuniy savdoni davom ettirish ustida ishlayotganlarini bildirdilar. BBC korporatsiyasi taniqli radio boshlovchi Denni Bakerni qirollik oilasida tug'ilgan yangi chaqaloq haqidagi tweet ortidan ishdan haydadi. Shahzoda Harry va uning rafiqasi Meganning kiyim kiydirilgan maymunni qo'lidan ushlab ketayotgani aks etgan suratni qo'ygan jurnalist uning tagiga qirollik chaqalog'i tug'ruqxonani tark etdi degan yozuv qoldirgan. Bu tweetni ko'rgan Bakerning 0.5 milliondan oshiq followerlaridan ko'pi uni irqchilikda aybladi. Hozirga kelib bu tweet o'chirib tashlandi. Bakerni qoil maqom boshlovchi deb atagan korporatsiya uning yozuvi BBC targ'ib qiladigan qadriyatlarga zid bo'lgani bois ishdan olinganini bildirdi. Britaniya shahzodasi Harrining 6-may kuni tug'ilgan to'ng'ich farzandi Archie Harrison Mountbatten Windsor, qirolicha Yelizaveta II'ning 8-chi chevarasi, Britaniya taxtiga ehtimoliy vorislar ro'yxatida esa 7-chidir. Xabarlar bilan tanishdingiz, bu va boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida.
Ozod video. Bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb-sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Ozod video. Siz izlagan va siz uchun tayyorlangan video. Kunning muhim voqeasi. Rossiyada tashkillashtirilgan va keyingi yillarda boshqa mamlakatlarda ham ommalashib borayotgan O'lmas polk xotira tadbiri 9-may kuni Toshkentda ham o'tkazildi. Shahar hokimiyati bu aksiyaning o'tkazilishiga ruxsat bermagan esa-da, yuzlab odam ko'ksida Georgiy lentalari, ayrimlar urush davri harbiy kiyimlarini kiyib Toshkentdagi Birodarlik qabristonida to'plandi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Toshkentdagi Birodarlik qabristonida o'tkazilgan O'lmas polk tadbirida qancha odam ishtirok etgani haqida aniq ma'lumot yo'q, ammo tadbir tashkilotchilari rejalagan ko'cha yurishi bo'lmagan. O'lmas polk aksiyasi tashkilotchilari 9-may kuni Toshkentdagi Birodarlik qabristonidan Mustaqillik maydonidagi Mangu olov monumentiga qadar yurish qilishni rejalashtirgan edi. Tadbir tashkilotchisi bo'lgan Rossotrudnictvo vakilining ozodlikka aytishicha, jamoatchilik tartibini buzmaslik va shaharda noqulayliklar vujudga keltirmaslik uchun bunday yurishdan voz kechilgan. 9-may arafasida Toshkent shahar hokimligi O'lmas polk aksiyasiga ruxsat bermaganini ma'lum qilgan. O'zbekiston Adliya vazirligi esa ruxsatsiz yig'ilishlar, mitinglar, ko'cha yurishlari yoki namoyishlar uyushtirish yoxud o'tkazish tartibini buzish 15 sutkagacha muddatga ma'muriy qamoqqa olinishga sabab bo'lishi mumkinligini eslatgandi. Toshkentdagi veteran tashkiloti vakili O'zbekistonda O'lmas polk aksiyasi rasman o'tkazilgan deb hisoblanmasligini aytadi. Bizda O'lmas polk yo'q aka. Unga ruxsat yo'qmiş. Lekin rus elchixonasidan shunaqa O'lmas polkni deb nima deb yozib chiqishdilar. Ayni paytda bir guruh o'zbek ziyolilari Rossiya elchixonasi va Rossotrudnictvo o'tkazgan O'lmas polk aksiyasiga muqobil tarzda Sovet tuzumi qatag'oni qurbonlari suratlarini ko'tarib, Birodarlik qabristonida aksiya uyushtirdi. Tadbir tashkilotchilaridan biri Jonuzoq Xalil bu haqda Ozodlikka shularni aytdi. Sovet davrida ziyolilarimiz qatag'onga uchragan bu urushni g'alaba emas, biz uchun xotiraligini ko'rsatmoqchi bo'ldik. SSSR zamonida g'alaba kuni sifatida bayram qilingan 9-may O'zbekistonda xotira va qadrlash kuni sifatida nishonlanadi. Bir necha yil avval esa O'zbekistonda qora zalg'aldoq rangdagi Georgiy lentasi o'rniga O'zbekiston bayrog'idagi moviy, oq, yashil rangdagi lenta taqish boshlangandi. O'zbekistonlik ziyolilar Georgiy tasmasining 2. jahon urushida nemis fashistlari ustidan qozonilgan g'alaba emas, 19. asrda Markaziy Osiyoni bosib olgan Chor Rossiyasi bosqinchilari ramzi ekaniga e'tibor qaratadilar. O'zbekistonlik siyosatshunos Anvar Nazir: "Oxirgi paytlarda juda ko'p masalan bayroq timsoli tarqatish, Mustaqillik kuni qilish kerak, milliy bayroq kuni, chunki 9-maydan 2. jahon urushidan keyin O'zbekiston nimaga erishdi? Nimaga erishmadi? Hech odamlar xaloq bo'ldi, savob ko'rinib o'tib ketdi, qancha o'zbek ishlari bo'ldi, paxta bo'ldi, boshqa qatag'onlar quvg'inga uchradi o'zbek xalqi. 40 yildan oshib o'tirdi mustaqilligini poylar." O'zbekistondagi Nuroniy jamg'armasining bildirishicha, bugungi kunda 2. jahon urushida ishtirok etgan o'zbekistonliklardan 3000 nafar yashamoqda. 2. jahon urushi jabhalarida 1,400,000 o'zbekistonlik jang qilgan, ulardan 400,000 ko'prog'i halok bo'lgan, 130,000 yaqini bedarak yo'qolgan edi. Ozodlik radiosi. Kriminal. Toshkentga yana reketchilar qaytayotgani va ularning formanlarga ishlayotgani yuzasidan tashvish bildirildi. Shuhrat Bobojon lavhasi. Ozodlikka murojaat qilgan bir necha oddiy tadbirkor, kriminal avtoritetlarga yaqin shaxs hamda adliya tizimi mulozimi joriy yil boshidan buyon Toshkent shahri va viloyat hududiga tizginsiz 90-chi yillar alomatlari qayta boshlanganini bildirdi. Xususan, Toshkent viloyat Yangiyo'l tumanidan ozodlikka murojaat qilgan ayrim tadbirkorlar o'zini Toshkentning Palajenesi deb atagan shaxsning tumandagi Moldovan tadbirkorlari, ular yashayotgan mehmonxona va bu savdogarlarga xizmat ko'rsatayotgan haydovchilardan do'la talab qilayotganini bildirdi. Mahalliy tadbirkorning aytishicha, Yangiyo'l shahrining o'zida 100 dan oshiq Moldovan tadbirkori bor. Ular 1 yildan beri Xalqobod, Yangiyo'l mehmonxonalarida bola-chaqasi bilan yashaydi. Abu Sahid chinni bozoridan optimga idish-tovoq, adyal sotib olib, ularni mahallalarining ichida sotib yurishadi. Ukraina, Rossiyada sayyor savdo bilan shug'ullanib, O'zbekistonga kelib qolishgan, deydi bu suhbatdosh. Mahalliy tadbirkorning aytishicha, 2019 yanvardan boshlab Moldovan tadbirkorlari mahalliy reketchilar qurboniga aylangan. Yanvar oyida Ramiz
va Temur deganlar kelib, ularning har biriga lafa tugadi, o'tgan yil uchun har biring 6000 dollardan berasan. Bundan buyog'iga esa oyiga 50 dollardan berasan dedi. Patent bilan ishlovchi maldavallar shundoq ham hamma uchun yemish bo'lib qolgan. Melisa ham, soliqchi ham, mehmonxona ham, turizm ham ularni talaydi. Endi ko'cha ham ulardan dola so'rayapti. Bir ikkitasi yo'q deb ko'rgandi, hamma molini tortib olishdi. Qo'rqqanidan 6000 dollarni ham topib berishdi. Oylik dolani ham berishyapti deydi mahalliy tadbirkor. Reketchilar maldavallarga eng tepaga aloqador odamlar himoyasida ekanini ochiq pisanda qilgan va militsiyaga shikoyat qilib yurak bo'lsa, ish yana o'zlariga qaytishidan ogohlantirgan. Bularning 2 ta 3 tadan bolasi bor. Toshkentga 4 ta bo'lib kelgan bo'lsang, 2 ta bo'lib qaytib ketasan. Bolalaringni o'ldiramiz deb qo'rqitishdi deydi maldavallarning reketchilar ustidan shikoyat qilmasligini izohlagan Ozodlik suhbatdoshi. O'zbekistondagi kriminal avtoritetlarga yaqin shaxs reketning O'zbekiston, xususan Toshkentga qayta boshlaganini tasdiqladi. Ramiz Tatar o'zini Toshkent bo'yicha Palajenis deydi. Aslida uni Baxti Toshkentskiy emas, 02 qo'ygan. 02 bu Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasidagi yuqori lavozimli mulozimning kriminal dunyodagi taxallusi va uni shaxsi ozodlikka ma'lum. Baxtiga bosim bo'lgan, yonida Temur Balshoy bilan yuradi. Faqat maldavallar emas, sekin asta hammani dolyaga o'tirtiryapti. Jinoyat olamini boshqarayotganlar ko'cha emas, formal kiyganlarning o'zi. O'zbekistonda haqiqiy ko'cha yo'q. Hozirgi kunda hammasi militsiyaning quloqlari. Shuning uchun o'zini ko'chani bolasiman deganlar bularni prezidentvat va hurmat qilmaydi. Bu palajenistlar bunaqa qilib yurgandan ko'ra militsiya formasini kiyib yursin deyishyapti deydi O'zbekistondagi kriminal avtoritetlarga yaqin shaxs. Ayni paytda nafaqat Toshkent, balki O'zbekistonda qayta boshlagan reketchilarning bosh qomisi hokimiyat boshqaruv tepasida o'tirganlar ekani iddao qilindi. O'zbekiston va qo'shnilar. O'zbekiston Qirg'izistonni sudga berdi. Ariza xalqaro arbitraj sudida ko'rib chiqilmoqda. Mavzu tafsilotlari bilan men Elmurod tanishtiraman. Xalqaro arbitraj sudi O'zbekistonning Qirg'izistonga nisbatan da'vo arizasini ko'rib chiqishni boshladi. O'zbekiston Qirg'izistonni Issiqko'ldagi Toshkentga qarashli 4 ta pansionatni tortib olishda ayblab sudga murojaat qilgan edi. Qirg'iziston hukumati bu masalada 8 may kuni rasmiy ma'lumot tarqatdi. Unda aytilishicha, bu kabi da'vo arizalarini ko'rib chiqishda dastlab da'voning o'zi emas, bu da'voni xalqaro arbitraj ko'rib chiqish vakolatiga ega yoki ega emasligi muhokama qilinadi. Joriy yil may oyining boshlarida sudning birinchi bosqichi yakuniga yetib, xalqaro arbitraj bu masalani ko'rib chiqishga vakolatli ekani to'g'risida qaror qabul qilingan. Ayni paytda dalil isbotlar bazasini shakllantirish hamda da'vogarning iddaolarini o'rganish jarayoni kechmoqda. 2016 yil 4 aprelida O'zbekiston bilan munosabatlar yomonlashgani ortidan Qirg'izistonning o'sha paytdagi bosh vaziri Temir Sariyev Issiqko'ldagi O'zbekistonga qarashli Dilorom, Rohat, Oltin Qum va Bo'ston pansionatlarini Qirg'iziston ixtiyoriga o'tkazish to'g'risida qaror imzolagan edi. Mazkur qaror qabul qilinishiga 2016 yilning 18 mart kuni O'zbekiston Qirg'iziston bilan bahsli bo'lib turgan chala sart hududiga harbiy texnika va askar kiritgani sabab bo'lgandi. Biroq Shavkat Mirziyoyevning hokimiyatga kelishi ortidan O'zbekiston Qirg'iziston aloqalari yaxshilana boshlandi va buning ta'siri o'laroq Qirg'iz parlamenti 2017 yilning dekabrida pansionat O'zbekistonga qaytarish bo'yicha Toshkent bilan imzolangan shartnomani ratifikatsiya qildi. Shundan so'ng o'sha paytdagi bosh vazir Sapar Isaqov 4 pansionatni O'zbekistonga qaytarish to'g'risidagi qarorni imzoladi. Ammo ma'lum bo'lishicha qaror imzolangani bilan pansionatlarning o'zi haligacha Toshkentga qaytarilmagan. Shundan so'ng 2017 yilda O'zbekiston bu pansionatlarni o'ziga qaytarish talabi bilan xalqaro arbitrajga murojaat qilgan. O'tgan asrning 1960 yillarida Sovet Ittifoqi Ministrlar Kengashi Issiqko'lni butun ittifoq sog'lomlashtirish markazi sifatida e'lon qilgan edi. O'shanda O'zbekiston va Qozog'iston o'z byudjeti hisobidan Issiqko'lda 4 pansionat barpo etgan. Ozodlikka tinglovchilardan kelayotgan eksklyuziv xabarlar. Qarshi shahri suv yo'qligiga odamlar bir-birini urib, talab, hafsi ishkal bo'ladi. Guvohlar hikoyasi. Bir xil bolalar tiroq bo'lib qolgan qo'rquvdan. Haliki ota-ona buni bilmaydi. Javobsiz shikoyatlar. Partiyaga qilim qog'oz yuboranlari amalda hech kim yo'q. Faollar kuzatuvi. Hokim pensionerlardan shularga moddiy yordam deb pul yig'ib olgan. Ziyolilar munosabati. Mirziyoyevning qilmoqchi bo'layotgan narsasi xalqqa yuzlangan mo'tadil avtoritarizm haqida gapirdi. Kundalik ravishda ushbu to'lqinda
yoxud Ozodlik org sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi Ozodlik sahifalarida. Ozodlikni tinglayapsiz, dasturimiz davomida. Avtotest imtiyozi fosh qilingan maqolalar mahalliy matbuotdan olib tashlattirildi. Yangi dehqon bozoridagi xususiy do'konlarga bir kunlik ogohlantiruv ortidan buldozer solindi. Hokim fermerlarga majburlab sottirgan ko'chatlar qurib qoldi. Tehron tahdidlari ortidan Washington Eronga qarshi yana sanksiya joriy qildi. Tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling. Ozodlik radiosi voqealar tahlili. Avtotest imtiyozi fosh qilingan maqolalar mahalliy matbuotdan olib tashlattirildi. Shuhrat Bobojon lavhasi. O'zbekistonliklarning haydovchilik malakasini avtotest MCG'ga qarashli kurslardagina oshirishga yo'l ochuvchi qonun tanqid qilingan maqolalar UzaUz, KunUz, MinbarUz saytlaridan 7 may kuni olib tashlandi. Tilga olingan nashrlar xodimlarining aytishicha, maqolani olib tashlash buyrug'i Davlat xavfsizlik xizmatidan kelgan. Ayni paytda avtotestga berilgan imtiyozlar haqida fikr bildirgan Muhrim Azamxo'jayev, Xurshid Yo'ldoshev kabi blogerlarning ijtimoiy tarmoqlardagi postlari ham 7 may kuni o'chirilgan. Ozodlik suhbatlashgan jurnalistning aytishicha, saytlardan olib tashlangan maqolalarda Senat tasdiqlagan qonun matni va prezident imzolagan matn orasida farq borligi fosh qilingan edi. MinbarUz saytida faqat 6 soat umr ko'rib, 7 may kuni olib tashlatilgan maqola endi barcha tashkilotlarning haydovchilari majburiy o'qitiriladi. Lekin parlament ma'qullagan qonun boshqacha edi degan jumla bilan boshlanadi. MinbarUzning ismi aytilishini istamagan jurnalistiga ko'ra, maqolada Oliy Majlis deputatlari tomonidan rasman qabul qilingan qonun loyihasi imijimida o'zgartirilgan holda prezident tarafidan tasdiqlangani fosh qilingan edi. Dixidan qo'ng'iroq qilishib, maqolani zudlik bilan olib tashlashni buyurishdi, dedi jurnalist. Ozodlik bilan suhbatlashgan yana bir jurnalistning aytishicha, UzAuz va KunUz nashrlaridagi avtotestga oid maqolalar Xavfsizlik kengashi mulozimining talabi ortidan olib tashlangan. O'zbekiston ichidagi nashrlardan faqat Gazeta.uz nashrigina avtotestning monopoliyasi haqida 3 may kuni chop qilingan maqola 8 may kuni ham olinmay turgan edi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari 2019 yil 6 fevralda ma'qullagan qonun asosida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritilgan o'zgartirishlar malaka oshirish sertifikatiga ega bo'lmagan haydovchilarga jarima qo'llashni nazarda tutadi. Toshkentlik jurnalistning ta'kidlashicha, Senat avval qabul qilinganidan ancha farqli qonunni ma'qullagan ortidan yana o'sha avtotestning qulog'i ko'ringan. Endi faqat yo'lovchi va yuk tashish bilan shug'ullanadigan yuridik shaxslarning haydovchilari emas, balki yuridik shaxslarning haydovchilari har 2 yilda avtotestda malaka oshirishi kerak. Endi barcha tashkilotlarning haydovchilari majburiy o'qitiladi, lekin parlament ma'qullagan qonun boshqacha edi, deydi suhbatdosh. Toshkentlik jurnalist nazarida avtotestning monopoliyasi rasman bekor qilingan bo'lsa-da, amalda hali ham vaziyat o'zgarishsiz qolmoqda. O'zini Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati yordamchisi deb tanishtirgan va ismi aytilmasligini so'ragan mulozim Ozodlik bilan suhbatda avtotest monopoliyasi haqidagi maqolalar kimni va nega qo'rqitgani to'g'risida fikr yuritar ekan, qanday qilib Oliy Majlis kitobcha shaklida chop etgan qonun matni prezident imzolagan qonun matnidan farqli bo'lishi mumkin? Demak, kimdir o'z manfaati yo'lida qonun loyihasini ataylab o'zgartirib prezidentga taqdim qilgan. Bu aslida jinoyat. Buni fosh bo'lishidan qo'rqqan odam albatta avtotestga yaqin odamdir, deya ta'kidladi. Internetdagi qator nashrlarning yozishicha, Avtotest Report MTJ'ning muassisi Davlat soliq qo'mitasining keyinchalik shaxsan prezidentning endilikda sobiq matbuot kotibi, ayni paytda prezident maslahatchisining birinchi o'rinbosari maqomida axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligini boshqarayotgan Komil Allamjonovdir. O'zbekiston tadbirkorlik. Sirdaryo viloyatining Yangiyer shahar dehqon bozoridagi xususiy do'konlarga 7 may kuni buldozer solindi. O'z do'konlaridan ajralib qolgan bir guruh tadbirkorlarning ozodlikka aytishicha, buzish ishlari hokimlik va ichki ishlar xodimlari do'q-po'pisasi va zo'rligi ostida amalga oshirilgan, do'konlari buzilgan. Do'konlar buzilishidan avval ularning egalariga ogohlantirish xatlari berilmagan. Tafsilotlari bilan Hurmat Bobojon.
Ozodlik bilan suhbatda bo'lgan tadbirkorlardan biri do'koni buzilish haqida hokimlik vaqtida ogohlantirmagani sabab do'kon ichidagi hamma molini olib chiqib ketishga ulgurmaganini aytdi. Buzilishiga qarshi emasmiz, lekin bunaqa bo'lmaydi. Bir kun oldin hokimlikdan kelib, do'koningni bo'shatmasang, tovarlaring bilan birga buzib tashlanadi, deb ketuvdi. Ertasiga buldozer kelib turibdi. Do'kondan molimizni hammasini olib chiqishga ulgurmay qoldik-ku, deydi tadbirkor. Yangi Yer shahar hokimligining qurilish masalalariga mas'ul mulozimi bozor o'rnida savdo majmuasi qurilishi va tadbirkorlarga shu majmuadan do'konlar ijaraga berilishini aytdi. Bozor remont qilib, anaqa 2-7 tashga yangi anaqa berilyapti-da joy. O'shalarga 2-7 tashga o'sha eski joyini buzib, shunaqa 2-7 tashga magazin beryapti. Nimaga bular norozi? Bilmadim, endi shu narxiga va arena narxiga mi endi? Narxi qanaqa bo'lyapti endi narxi? Bilmadim akajon. Bular aytayapti, 150-200 ga yaqin tadbirkor bor deyapti. Faqat 40-50 o'rinli majmua qurildi deyapti. Yetmayaptimi? Unisidan xabarim yo'q. Lekin hokimlik mulozimi savdo majmuasi qachon qurilib topshirilishi, do'konlari buzilgan tadbirkorlarga tovon puli qachon berilishi, aholi bozor o'chariga qayerga borish haqidagi ozodlik savollarini javobsiz qoldirdi. Yangi Yer shahar dehqon bozorining bir qismidagi do'konlar o'tgan yili buzilgan edi, lekin bir yil oldin do'konlari buzilgan tadbirkorlarga hali hanuz moddiy zarar uchun tovon pullari berilmagan. Yangi Yer shahar dehqon bozorini buzish O'zbekistonning aksar shahar va tumanlardagi kabi Prezident Shavkat Mirziyoyevning 2017 yil 27 mart kungi qarori ostida amalga oshirilmoqda. Shu qarorda 2017-2019 yillar davrida dehqon bozorlarini rekonstruksiya qilish va ularning hududida zamonaviy savdo majmualari qurish ko'zda tutilgan. Qarorning 16 moddasida hokimliklar dehqon bozorlarini rekonstruksiya qilish va ularning hududida zamonaviy savdo majmualari qurish ishlarini amalga oshirish uchun belgilangan tartibda zarur yer uchastkalari ajratilishini, shuningdek ularning hududlari tayyorlanishini hamda bino va inshootlar buzilishi tufayli yuridik va jismoniy shaxslarga yetkazilgan zararlar qoplanishini ta'minlashi kerakligi aytilgan. Ozodlik radiosi Instagram tarmog'ida kundalik xabarlar, audio video lavhalarimizni kuzatishingiz, do'stlaringiz bilan osongina ulashishingiz mumkin. Lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. O'zbekiston fermerlik. Xorazm viloyati Yangi bozor tuman hokimi fermer xo'jaliklariga majburlab sottirgan Turkiyadan keltirilgan behi va shaftoli ko'chatlarining aksariyati qurib qoldi. Fermerlarning aytishicha, oradan qariyb bir oy o'tayotgan bo'lsa ham, ko'chatlarning 60-70% ko'karmagan. Har bir donasi 34 ming so'mdan fermerlarga o'tkazilgan ko'chatlar juda ham kech tarqatilgani va uzoq vaqt muzxonada turib qolgani uchun ko'karmay qolgani aytilmoqda. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Yangi bozorlik fermerlarning ozodlikka aytishicha, tumandagi 180 fermer xo'jaligining har biri 50 donadan ko'chat sotib olishga majburlangan. Bu haqda Ozodlik joriy yilning 24 aprel kuni xabar bergan edi. Ismi sir qolishini so'ragan fermerlardan birining aytishicha, o'tkazilganiga qarib bir oy bo'layotgan bo'lsa-da ko'chatlarning asosiy qismi ko'karmadi. Ko'chatlarni olib kelib qator qilib ekkan edik, har kuni sug'ordik, keyin bir necha kun yog'ingarchilik bo'ldi. Afsus, ko'chatlarning 70% qurib qoldi. Qolgan ham jonsiz, hozir zo'rg'a bitta yarimta yaproq chiqardi. Bu salqin kunlarda shuncha bo'lgan bo'lsa, ertaga jaziramada olib ketishi ham gumon endi. Juda ham kech berishdi-da. Ko'chatni odatda fevral kechi bilan mart oyida o'tkazish kerak, undan keyingisi bo'lmaydi. Biz bo'lmaydi desak ham, hokim bo'lmasa yeringni topshir deb majburladi, deydi fermer. Hokimning buyrug'i bilan 50 ta ko'chat olgan boshqa fermerning aytishicha, hokimlik ko'chatlar pulini qanday undirib olishi hozircha noma'lum bo'lib turibdi. Har bir fermerga 1 million 700 ming so'mlik ko'chat majburiy o'tkazilgan. Hokim o'tgan safar ozodlikka gapirganda intensiv bog' yaratish maqsadida ko'chatlarni fermerlar ixtiyoriy olishyapti degan ekan. Agar hokim yilning boshida har bir fermer behi va shaftoli ko'chatidan intensiv bog' qilsin deganda, biz vodiyga borib zo'r ko'chatlarni arzon narxda olib kelib o'zimiz o'tkazgan bo'lardik. Hozir bizga o'tkazilgan turk ko'chatining puliga o'zimizning mahalliy ko'chatlardan 5tasini berardi. Xaridlikda muzlab yotgan ko'chatlarni aprel oyida esa bizga tiqishtirdi. Bu paytda faqat ahmo odam ko'chat ekadi. Endi bu ko'chatlar pulini bizning hisobimizdan yechib olishiga qo'rqib turibmiz, deydi fermer.
Yangi bozor tumani hokimi O'ktam Masharipov 24-aprel kuni Ozodlik bilan suhbatda bu ko'chatlar intensiv bog' yaratish maqsadida Turkiyadan olib kelinganini aytar ekan, fermerlar ko'chat sotib olishga majburlanayotganini inkor qilgan edi. Intensiv bog' qilish niyatida Turkiyadan olib kelingan ko'chat. Hech kim majbur qilingani yo'q, shartnoma asosida olib ekishyapti. Yana bir tarafi bor, agar ko'chatlardan birortasi olmay qolsa, kuzda o'rniga o'rin yana ko'chat beriladi. Bu yerda hech qanday majburlash yo'q, degan edi Yangi bozor tumani hokimi O'ktam Masharipov 24-aprel kuni Ozodlik bilan suhbatda. 8-may kuni Ozodlik yana O'ktam Masharipov bilan bog'langanda, hokim savollarga javob berishdan bosh tortdi. Ko'chatlarni Turkiyadan olib kelgan Yangi bozor tumanidagi O'zbek-Turk qo'shma korxonasi mulozimi Bozorboy Nurmetov Ozodlik bilan suhbatda shaxsini tasdiqladi, ammo Ozodlikning ko'chatlar haqidagi savolidan keyin Bozorboy Nurmetov emasligini aytib, aloqani uzdi. Ozodlik radiosi, xalqaro hayot. Tehron tahdidlari ortidan Vashington Eronga qarshi yana sanksiya joriy qildi. Tafsilotlar bilan Mehribon. Eron jahonning yetakchi davlatlari bilan erishilgan yadroviy shartnomaning ayrim shartlariga amal qilishni to'xtatishi mumkinligini e'lon qilganidan bir necha soat o'tib, AQSh Tehronga nisbatan yangi sanksiyalarni joriy etdi. Yangi sanksiyalar Eronning po'lat, alyuminiy, mis va temir ishlab chiqarish sanoatini nishonga oladi. Sanksiyalar Erondan mamlakat iqtisodi uchun muhim bo'lgan mazkur mahsulotlarni sotib olish va unga sotishni cheklaydi. Oq uyning ushbu bayonotidan bir necha soat oldin Eron prezidenti Hasan Ruhoniy Rossiya, Fransiya, Britaniya, Xitoy va Germaniya Tehron manfaatlarini AQSh sanksiyalaridan himoya qilmasa, mamlakat uronni boyitish jarayonini qayta boshlashidan ogohlantirdi. Ruhoniy kelishuvni imzolagan davlatlar 60 kun ichida Eron neft va bank sektorini AQSh sanksiyalaridan himoyalash to'g'risida bir qarorga kelmasa, Tehron uranni yadroviy qurol ishlab chiqish uchun ishlatish mumkin bo'lgan darajagacha boyitishini aytib tahdid soldi. Bundan ro'parasa bir yil oldin AQSh prezidenti Donald Tramp Vashington 2015-yili G'arb davlatlari va Eron o'rtasida tuzilgan yadroviy kelishuvdan chiqqanini e'lon qilib, Eronga qarshi sanksiyalar qayta joriy qilinishini ma'lum qilganida. Eronning yangi tahdidlari Yevropa ittifoqi rasmiylari tomonidan ham tanqid qilindi. Jumladan Britaniya tashqi ishlar vaziri Jeremy Hunt shunday dedi. The UK has continued to support the nuclear deal, which is a key achievement of the global non-proliferation architecture. Britaniya yadroviy shartnomani qo'llab-quvvatlashda davom etadi. Bu yadroviy qurollarni tarqatmaslik yo'nalishidagi global miqyosdagi asosiy hujjatdir. Hujjat bizning xavfsizlik sohasidagi umumiy manfaatlarimizga javob beradi. Biroq Tehronning bugungi bayonoti haddan oshish bo'ldi deb fikr bildirdi. Kelishuvni imzolagan davlatlardan biri bo'lgan Rossiya Eronning bu harakatlariga Vashington aybdor ekanligini ta'kidladi. Tramp ushbu mavzuda e'lon qilgan bayonotida yangi sanksiyalar Eronning industrial metallardan oladigan daromadi, ya'ni eksportining 10%ini mo'ljalga oladi va boshqa davlatlarga Eron po'lati va boshqa metallarini o'z portlariga kiritishlariga boshqa befarq qarab o'tirmasligini ko'rsatadi, deyiladi. Vashington bundan avval Eron iqtisodi uchun muhim bo'lgan neft eksportlariga cheklovlar joriy qilgan. Ayni paytda Tramp muzokara o'tkazishga tayyor ekanligini aytar ekan, Tehron o'zini tutishni o'zgartirmasa, yanada ko'proq chora ko'rilishini kutsa bo'ladi dedi. 8-may kuni Ruhoniy Eron xalqiga qilgan murojaatida Tehron oz boyitilgan uran hamda yadroviy reaktorlarda ishlatiladigan og'ir suv zaxiralarini oshirishini ta'kidladi. Ruhoniy kelishuvni imzolagan boshqa davlatlar, ya'ni Germaniya, Britaniya, Fransiya, Rossiya va Xitoyga Eronning bank va neft sohalarini AQSh qayta joriy qilgan sanksiyalardan himoya qilish uchun 60 kun muddat berilishini, agar biror natija bo'lmasa, Eron uranni kelishuvda belgilangan 3.67%dan ko'proq boyitishni boshlashini aytdi. Shunday bo'lsa-da, Eron prezidenti o'z mamlakati kelishuvni hanuz qo'llashini qo'shimcha qildi. Ozodlikni 24 soat davomida kuzating. Agar mobil telefoningiz Android tizimida ishlasa, Play Market orqali Ozodlikning ilovasini yuklab oling. Buning uchun Play Marketdan Ozodlik deb izlasangiz, Radio Svoboda nomli ilova topiladi. Uni telefoningizga yuklab, ilk marta ochayotganingizda menyusida Ozodlik radiosini tanlaysiz. Mobil internet yoki Wi-Fi bor joyda xohlagan vaqtda O'zbekiston va dunyo xabarlari, dolzarb maqolalar, audio, foto va video materiallar bilan tanishing. Ozodlik radiosining jonli efirini o'tkazib yubordingizmi? Hech qisi yo'q. Ilova menyusidagi audio rukunida arxivdagi efirlarni sizga
qulay vaqtda tinglashingiz mumkin. Ozodlik 24 soat davomida siz bilan. Ozodlikni tinglayapsiz. O'zbekiston, mintaqa va jahon yangiliklarini Ozodlik bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.